Balam, sen bunu ne maklasan? Ay çünkü Ayaz babaya sağlamak için mendir. Oğlum, Ayaz baba beş günden sağlama gel. O hemmege sağla bir ipkirli. Ay çünkü ben olmak için mendir. Ayaz babanı yenge bilen tebrikle bak için mendir. Eldeyimizde pulunu alıp kaçıp gitemez. Doğruysa sen kapitan kul. Bolalar, men kapitan kul bile maslahatlaşıp senge yordam bir vokçumuz. Sen menge pulinle hammasını birsen, men senge pulinle iki beraber köp aytırıp bir aman ayıp boya yana da köp rok soğun olasan. İsmin ne mi senin? Danyar. Danyar senlerge ishonma. Türkler her daim aldakça bo'lganlar. Ular seni aldayaptilar. Ey, nima deyapsan o'zi? Axir Ayaz boboga sovg'a olishimiz kerak-ku. Nima bo'lsa bo'lar. Danyar, biz hozir qaytamiz. Sening pullaringni ko'paytirib olib kelamiz. Danyar, keyin yaxshisi Ayaz boboning oldiga borib, bo'lgan voqeani aytib beraman. Sen xafa bo'lma, Ayaz bobo hamisha mehribon va g'amxo'r bo'lgan. Ey Xolida, sening gapingga kirmaganim yomon bo'ldi-da. Mayli yur, bari bilan Ayaz boboga sovg'a olmadim. Voy
Voy don yo sin no me haya papá bolasan, no me apoye. Doniyor, sen hech ham xafa bo'lma. Ayoz bobo doimo va har doim hammaga mehrli bo'lib kelgan. Kelinglar, yaxshisi ichkariga kiramiz. Aziz bolajonlar, men sizlarni kelishlaringizga sovg'a tayyorlab qo'yganman. Marhamat. Kattakon rahmat, bobojon. Ey, bu mening yo'qotgan pulim-ku. Doniyor, sen hech ham hayron bo'lma. Axir aytgandim-ku, Ayoz bobo hamisha hammaga mehribon va afzal bo'ladi deb. Rahmat, bobojon. Qizim, yetib kelishga ham oz vaqt qoldi. Kelyapsiz. Jajji TV'nin yangi yetkazgan konsert dasturini boshlasak. Xo'p bo'ladi, bobojon. Ularni kechirib, konsert dasturimizga kirganmizmi? To'g'ri aytasiz, bobojon. Kelinglar, ularni ham konsert dasturimizga taklif qilaylik. Mayli, bundan so'ng bunday ishlarni qilmanglar, xo'pmi? Bo'lmasa yuringlar sizlarni konsert dasturiga taklif qilamiz. Keling. Assalomu alaykum, mening shirindan shakar jajji bolajonlarim. Assalomu alaykum, jajji TV'ning jajji muxlislari. Barchamizni, ayniqsa siz bolajonlarni sevimli bayramlaringizdan bo'lgan yangi yil bilan barcha-barchangizni samimiy muborakbod etamiz. Yangi kirib kelayotgan 2014-yil siz bolajonlar uchun esda qolarli va eng asosiysi omadli, baxtli bolalikning beg'ubor damlariga boy bo'lishini tilab qolamiz. Keling bolajonlar, hozir esa yangi yilga bag'ishlangan konsert dasturimizni boshlaymiz. Marhamat.
uchrashar, yil-yil bilan uchrashar. Sog'lom bola yili ham bizga quvonch ulashar. Islom bobo ilmli, yoshlarimiz bilimli. Güzel yurtimiz obod, tinchlikdan xalqimiz shod. Zamonamiz o'zgacha, tillarimiz turlicha. Qushlar uchar bemalol, biz yoshlarimiz barkamol. Shodon har bir kunimiz, o'tmoqdadir tunimiz. Tinchlik kuyin kuylaymiz, vatan haqda so'zlaymiz. Sog'lom bola yilida bolalar yig'lamasin. Bolalarning dilida g'am u tashvish qolmasin. Maktabimdan qolmayman, ikki baho olmayman. Yurtimga xizmat qilib, sira charchab qolmayman. So'zim aytar gulasal, hamma sog'-omon bo'lsin. Islom bobo sog' bo'lsin. Qalblar quvonchga to'lsin. Es quien más y en hielda.
qadam qo'ying do'stlar. Yangi yilda birga qadam qo'ying Eşler seni almıştır mı mamam sana?
Ay, tata.